o'zbekiston sport delegatsiyasi uchun Tokyo 2020 olimpiya o'yinlarining 3 kunida 7 nafar ham yurtimiz ishtirokidagi bahslar guvohiga aylandik ular Zainab Daybek va qilichbozlik shahobiddin zoirov boks nigora tursunqulova taykvondo hikmatulloh to'rayev dzyudo nikita rafalovich taykvando fanat qahramonov boks muattar nabiyeva og'ir atletika endi esa ular qayd etgan natijalar bilan tanishib o'tamiz qilichbozlik vakillarimiz orasida qilichbozimiz Zainab daybekova birinchi bo'lib startga chiqdi sablya yo'nalishida kechgan jangda u mezbonlarning asosiy vakillaridan biri aukiga qarshi bahs olib bordi murosaasiz o'tgan bellashuvda daybekovaning o'n beshu to'qqiz g'alabasi bilan yakunlandi yurtdoshimiz keyingi bosqichda xitoylik yati shaoni o'n beshu hisobida mag'lub etdi keyingi bosqichda hamyurtimiz janubiy koreya vakili Kor Yun oyunsuga qarshi bahs yuritdi Zainab dayibekova raqibini o'n beshu hisobida taslim etdi Ham yurtimiz navbatdagi bosqichda vengriyalik anna mortonga o' o'n biru imkoniyatni boy berib qo'ydi shu tariqa u ham yurishini to'xtatdi va o'zining ilk olimpiadasida kuchli sakkizlikdan o'rin oldi boks 52 kg vazn toifasida yurtimiz sharafini himoya qilayotgan shahoddin zoirov turkiyalik batuxanga qarshi ringga ko'tarildi bokschimiz ushbu jangda beshu nol hisobida zafar quchib keyingi bosqichga chiqdi vakilimiz keyingi davrada kabuverdi vakili david de pina bilan bellashadi 75 kg vazn toifasidagi fanat qahramonov gruziyalik georgiy xarabadzega qarshi ringga ko'tarildi birinchi raundni vakilimiz to'liq o'z foydasiga hal etgandi lekin gruziyalik bokschi jarohati sabab jangni davom ettira olmaydigan bo'ldi bahs muddatdan avval yakunlandi qahramonov keyingi bosqichda qozog'istonlik abilxan amankulga qarshi ringga chiqadi Taekwondo nigora tursunqulova xitoylik jang meng yu bilan kurashdi bellashuvda tursunqulova o'n biru to'qqiz hisobida mag'lubiyatga uchradi va birinchi urinishdayoq o'z yurishini to'xtatdi nikita rafalovich esa ilk bosqichda dominikanlik Moises Hernandez bilan kuch sinashdi qizg'in kechgan bahsda nikita 17-7 hisobida raqibidan ustun keldi chorak finalda ozarbayjonlik milat begiga qarshi dayanga chiqdi rafalovich ikki karra jahon chempioni bilan bellashuvda 12-1 bir hisobida zafar qushdi nikita rafalovich olimpiada finaliga chiqish uchun iordaniyalik salihga qarshi bahs yuritdi yarim finalning asosiy vaqtida hisob o'n biru natijasida yakunlanganda, qo'shimcha vaqtda esa u zarba o'tkazib yubordi va imkoniyatni boy berdi o'n biru rafalovich bronza medali uchun kurashda xorvatiyalik toniga qarshi dayanga chiqdi unda yurtdoshimiz raqibiga o'n sakkizu yigirma hisobida mag'lub bo'ldi va medaldan quruq qoldi dzyudo 73 kg vaznida yurtimiz sharafini himoya qilayotgan hikmatulloh to'rayev ilk davrida germaniyalik igor vandekeni mag'lubiyatga uchratdi to'rayev keyingi bosqichda golden Score'da janubiy koreyalik imkoniyatni boy berib qo'ydi og'ir atletika muattar nabiyeva dast ko'tarishning ilk urinishida 95 kg ni bo'ysundirdi 98 kg toshga buyurtma berdi Ham yurtimiz 98 kg toshni ko'tara olmadi ammo u 3-o'rinishda 98 kg toshni ko'tardi va olimpiada rekordini o'rnatdi avvalgi rekord 97 kg ni tashkil qilgandi muattar siltab ko'tarish mashqlarini 114 kg natija bilan yakunladi shu tariqa nabiyeva 212 kg natija bilan olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini 4 o'rinda yakunladi u ham bronza medaliga yaqin kelgandi